Tilingni g'ibatdan saqlasang deydi. Tilingni to'qmoqdan saqlasang. Ko'zingni nomahramga qaratishdan saqlasang. Quloqing bilan mazza bemazza birovning ustidan kulgan birovning g'ibatini eshitmasang deydi. Seni bosh va bosh a'zolaringga ichiga olgan hayo mana shunda turadilar. Qorin va qorin o'z ichiga olgan a'zolarni saqlashlik Xudodan haqiqiy hayo qilishdilar. Bu a'zolarga jinsiy a'zo ham kirar ekan. Bu gapdan kelib chiqadiki, bugun kim bilan ko'rsa, kecha narigini tagidayotgan, avval kuni anuni tagidayotgan poxsha bilan nafsini qondirayotganlar hayosiz insonlarni 5-chi toifasiga kiradi. Xudodan hayo qilmaydi. Odamlardan uyaladi. Bilib qolishidan, ko'rib qolishidan gapsi, lekin Allohdan hayo qilmaydi. Eng hayosiz ifloslar mana shular. İçiyetken, çekiyetken, haramdan parhez kımagallar, hayasızlarının altıncısı da duradı. Tarazıdan uriyetken. Assalamu alaikum vatandaşlar. Dufman, Jizzax şehrinden Maftuna. O'g'lim Muhammad Ali 3 yoshda, qizim Bibisora 2 yoshda. Bundan 1 yil oldin avtomashinadan yong'in chiqib, kuyib qolgan. O'g'lim shu 5 joyda plastik operatsiya bo'lib. Plastik operatsiya bo'ldi. Shunda qo'li hali o'ziga kelgani yo'q. Xudo xolasa davosi bor ekan Hindistonda. Shu Hindistonda davolanib kelish uchun aziz insonlardan yordam so'rayman. Sudxo'rlar, poraxo'rlar, birovni molinidan qo'rqmayotgan muttahamlar hayosizlarning 7-chisi hisoblanadi. Molga taalluqli. Ota-onani qariyalar uyiga olib borib qo'ygan yo ota-onaga bee'tibor qo'rqitib tashlab qo'yganlar hayosizlarni 8-chi. Chunki Alloh taolo bitta oyatda o'rtada to'chka bilan ajratmasdan va Abdulloh va la tushriku bihi shay'an va bil validayni ihsana bitta oyatda keltiryapti. Allohga ibodat qil, Allohga hech narsani shirk keltirma va ota-onangga yaxshilik qil deyapti. 3-ta shart. Ibodati bor. Allohga shirk keltirmaydi, lekin ota-onani qariyalar uyiga olib borib qo'ygan yo ota-onaga beparvo, xor bo'lib yotibdi.